Insonlar bir-biri bilan gaplashish bilan, kommunikatsiyasi bilan fikrlash doirasi kengayib boradi, muloqot bilan bir tajriba ham oshadi, bilim ham oshadi, ikki taraflama manfaatli bo'ladi. Ko'pincha inson o'zini sohasiga aloqador bitta sohadagi vakillar bilan gaplashganda, muloqot qilganda bir-birini tushunchalariga nisbatan bir e'tiroz ham paydo bo'ladi i o'sha fikrni qo'llab-quvvatlash ham paydo bo'ladi. Bu samimiy bo'lsa, har kim o'zini egallagan bilimiga, bilim darajasiga qarab fikr bildirsa, u insonni fikrlash doirasiga ham qisman ta'sir qilib, to'g'riroq fikrlashga yoki agar xato fikr bildirayotgan bo'lsa, bir munosabatda shu fikrga munosabat bildirish orqali to'g'ri yo'lga tushib olish imkoniyatini beradi. Arxitektura sohasida ham shu ishlangan binolarni o'sha boshqa inson shu arxitektor bilan ishlagan konstruktor bo'ladimi yoki injener bo'ladimi, ular bilan maslahatlashish mumkin. Nafaqat arxitektor o'zini sohasidagi insonlar bilan, balki boshqa yaqin sohadagi insonlar bilan fikrlashish orqali ettik muammolarni ko'ra oladi, boshqa jihatlarni ham boshqa rakursdan ko'rib rivojlanish imkoniyati oshib boradi.